Assalomu alaykum yurtdoshlar, vatandoshlar, aka-uka, opa-singillar. Peterda, Moskvada yurgan xizmatinglarga Moskva Peter, Peter Moskva taksilarimiz bor. Undan tashqari Sankt-Peterburgdan Krasnodarga, Sankt-Peterburg Anapa, Sochi, Sankt-Peterburg Gelenjik ketilaveradi o'sha tomonlarga, Qrimgacha, Sevastopol kelishilgan narxlarda aka-ukalar. Основной qatnaydiganimiz Moskva Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg Moskva. Aka-ukalarni aeroportlardan kutib olib, aeroportlarga olib boramiz. Kimdir metrolarga keladi. Hamma yoq kelishilgan narxlarda. Bunaqa mashinalarimiz bor. Ekonom. Platniy yo'llardan yuramiz aka-uka, opa-singillar. Dokument chataq bo'lsa, akalarda, opalarda bemalol telefon qilaverasizlar ko'rib turgan nomerga. Moskva Peter, Peter Moskva. Like, подписка ni bosib qo'yinglar, chiroyli videolar ko'rsin hamma aka-ukalar.